Uyda o'tirib bolalarimni, erimni, uyimni eplaganimga 5 ketaman. Oilasida onlayn biznes qilib noldan ko'tarilayotganlarni shunaqangi hurmat qilib. Oborotimatiga $100 pul bilan boshlagan edim. Alhamdulillah hozirda anchagina bo'lib qoldi. Oborotim uchun qaynotamdan, qaynukamdan, onamdan qarz olgan vaqtlarim ham bo'ldi. Qanchalik yengil narsa tovar qo'shursiz, shunchalik klientingiz ko'payib. Hozirda ko'p ayollarimiz yosh bola bilan ko'chaga chiqib narsa ola olmaydi. Qaynona qaynota bilan turadigan kelinlar misol pinovar olish uchun oyijon pinovar olgani bozorga borib kelay deb aytmaydi-ku, to'g'rimi? Hozirda internet orqali juda ham qulayliklar katta bo'lib ketdi. Men o'zim bunaqa narsalar sotmagan paytimda lifchik olish uchun bunda bozorga borsam, ayniqsa erkaklar sotyapti bunaqa narsa. Kelidan olgani uyalib, eski mamasha bezgalterlarimni taqib yuraverardim, erimdan gap eshitib. Yo'qadigan tovarlarni yo erkaklar sotardi yoki juda ham qimmat bo'lardi. Onlayn biznesimni boshlaganimga ham 1 yildan oshmadi. Menga katta motivatsiya bergan kunlar bu pulsizlik kunlarim bo'ldi. Ya'ni xo'jayinim oylikka ishlaydilar, kreditlar, ro'zg'or, 2 bola yeb ichishi. Qo'limda bir tiyin pulim yo'q, xo'jayinimdan olgani xijolat bo'lardi. O'sha vaqtda juda ham kuchli depressiyaga tushgan edim. Nima qilishni bilmay salonchilikka o'qimoqchi ham bo'ldim. Kipriga o'qimoqchiman, kipri ekaman desam, qo'ysangchi bo'ladigan ish qil, yosh bola bilan nima ish qilasan deb. O'g'lim 5-6 oylik paytida xo'jayinimga ishlayman desam, qo'ymadilar, ruxsat bermadilar. Meni oldindan kuzatadigan qizlarim bilishadi. O'g'lim bilan birga dastavkalar tayyorlab, birga ko'rsatardim tovarlarni. Inshaalloh o'g'lim ham martda 2 yosh bo'ladi. Xullas sabr qildim, mehnat qildim. Alhamdulillah o'zimga yarasha klient yig'yapman. To'g'ri, onlayn biznes qilmasam ham kunim o'tayotgan edi. Qornim och qolayotgan joyi yo'q edi. Erimga yegim kelayotgan narsani aytsam, oilalari, qo'llarida pullari bo'lsa, hamma narsani muhayyo qiladi. Lekin o'zim ham juda asabiy, juda zerikarli ayol bo'lib qoldim. Erimni kutini poylagan, kim bilan yuribdi, qayerda yuribdi, nima qilyapti, ish qilib juda bir injiq ayol bo'lib qoldim. Hozir ishonsanglar, erim nechida kelsalar ham menga vashi farqi. Bu bilan erimni sevmayman, erim yomon ko'raman degani emas. Bu bilan aytmoqchimanki, erimga ishonaman va ortiqcha asabbuzarliklarga energiyamni ketkazmayman. Nima qilaman, tirnoqdan kir qidirib. Misol, erim yurmaydigan bo'lsa, siz yuryapsiz, qayerdadir kelyapsiz, o'ynayapsiz desam, oxiri o'sha erkak nima qiladi bilasizlarmi? Bu xotinga yursam ham yoqmas ekan, yurmasam ham yoqmas ekan deb baribir gapirar ekan deb oxiri yurishni boshlaydi. Voy bu faqat shu narsani o'ylarkansiz-da, faqat shu narsani o'ylab ish qilganmisiz deydigan bo'lsangiz, xiyonat ko'rgan ayol ichi qanaqa tirnalishini his qilib ko'rganman va uni boshqa his qilish xohlamayman. Shu sabab energiyamni va vaqtimni boshqa unumli narsalarga sarflayman. Qanchadan qancha oilalarga foydam teyapti, naf teyapti. Ko'chab o'rab olib uyalmas ekansiz bunaqa narsa sotgani deb aytmanglar. Meni soham shu narsa bo'lgani uchun shu narsani sotaman. Ya'ni 3 yil oldin 18+ kursida o'qiganman. O'shaning uchun yuzimdagi ibo hayoni sidirib tashlaganman. Bu bilan uyatsizman, behayoman demoqchi emasman. Xullas, men ayollarni eriga magnit deb bog'lash uchun harakat qilaman. Bu videoni olib chiqishimdan, gapirishimdan maqsad uyda o'tirgan opa-singillarim juda ham ko'p narsa turtki bo'lib shu videoni olaman. Juda ham ko'p qizlar menga yozishyapti, opajon xiyonat ko'rdim, opajon erim bilan yashagim kelmayapti. Lekin shuni bilib oling, ajrim bu yechim emas. Mayli, bittasi bilan ajrashib ikkinchisiga tegdizam deylik, ikkinchisi ham xiyonat qilsa nima qiladi? O'shaning uchun oldindan o'zingizni o'zgartiring, rivojlaning. Albatta, eringizni xiyonat qilishini kutib o'tirmasdan oldinroq harakat qiling. Biz ayollar o'zimiz yo'l ochib berar ekanmiz erkaklar xiyonat qilishiga. Bu videoyim bilan erkaklarni ham ayollarni ham qoralamoqchi emasman. Shunchaki sabr qiling, Allohdan so'rang, hammasini Alloh chiroyli qilib yetkazib beradi. Sizga ko'rsatilayotgan go'zal kartinkalar orqasida aslida anchagina mashaqqatlayotgan bo'ladi. Meni ko'rib kuzatayotganlarga kattakon rahmat aytaman. Bunchalik meni qo'llab-quvvatlayotganlarga kattakon rahmat. Shunaqangi xursand bo'ldim. Shu narsani tushunib yetdim. Halollikda gap juda ham katta ekan. Men sotayotgan tovarlar kimnikidandir qimmat yoki kimnikidandir arzon bo'lishi mumkin, lekin har doim men sifatiga qarayman tovarlarimni.